Всем приветик. Bugun sizlar bilan eng ko'p keladigan, eng ko'p beriladigan savollarga javob beramiz va birgalikda makiyaj qilamiz. Orasida Kitredivizmni ham qo'shib ketamiz. Yangi olgan ko'ylakchamiz. Videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, bu chiroyli ko'ylakcha menga qanaqadir shuni bilasizlar, qani ketdik. Birinchi eng ko'p keladigan va beriladigan savol: qaynonangiz borlarmi? Qaynonangiz qayerdalar? Nimaga hech qachon ko'rsatmaysiz? O'zi qaynonangiz bilan gaplashasizlarmi? Yaxshi munosabat qilasizlarmi? Bu videoni qaynonalar ko'rmasin. Keyin menga o'zi negativ kommentariy berasiz. Bugun ozgina oqartiradigan espresso surtdim. Bu mahsulotlarni faqat o'zimni agasiy profilimdan topsalaringiz bo'ladi. Gohida men makiyaj bilan uxlab qolaman. Shuning uchun mana shundan har doim ishlataman. Lejomni BB'si. Bu bilan uxlab qolsalaringiz ham barrierni shikastlamaydi. Qaysi qiz, hech qaysi kelin qaynonam bilan yomon отношенияda bo'ladi deb o'sha xonadonga kelin bo'lmaydi. Lekin o'sha xonadonni atmosferasi, muhiti kelinni o'zgartirishga majbur qiladi. Shuning uchun xotinni oilasini buzilishiga ko'pincha 3-4 shaxslar sababchi bo'lib qoladi. Burimni ham o'zi sindirib qo'ydim. Manga keladigan bo'lsak, men oyijonim bilan juda ham yaxshi munosabatdaman. Oyijonim zamonaviylar, Rossiyada yashaydilar. Shuning uchun hamma narsani tushunadilar. Kiyinishimga, blog yuritishimga umuman qarshilik qilmaydilar. Nabarot, menga oyijonim поддержкаlar. Menga kimdir negativ yozsa yoki kimdirdandir xafa bo'lsam, hujur aytadi, kim xafa qildi sizni? Menga bering nomerini, men o'zim telefon qilib, o'zim bilaman unga qanaqa gapirishni deydi. Hozir sizlarga bitta sirni ochaman, hech kimga aytilmagan. Mira bilan, ya'ni turmush o'rtog'im bilan gaplashib o'tgan paytimiz bitta qiz menga yozgan edi, что "Mirat moy parень" deb. Mendan ziyod bu narsaga oyijonim asabiylashgan edilar va o'sha qizga telefon qilib, urishib, so'kib, mendan kechirim so'rattirgan edilar. Otak. Yana bitta xislatlarni yaxshi ko'raman. Oyijonim juda sabrli, juda kuchli ayollar. Nimaga oyijoningizni ko'rsatmaysiz, qo'ymaysiz deganlar uchun men oyijonim bilan yashamayman. Oyijonim Rossiyada yashaydilar. Biz bu yerda o'zimiz turamiz oyijonim bilan. Eringiz bilan qanday tanishgansiz deb ko'p so'raysizlar. Erim bilan tanishishim juda ham katta istoriya, katta. Lekin birinchi uchrashuvimiz haqida qisqacha aytib berishim mumkin. Birinchi uchrashuvimizda erim aytadilar, что seni ko'rgan paytim yuragim skripka chalgan deydilar. Endi qanchalik rost, qanchalik yolg'on deb aytiladi. Lekin men unaqa bo'lmagan, menda qo'rquv bo'lgan, chunki men bekitib chiqqanman uydagilardan. Shuning uchun tezroq ketay degan narsa bo'lgan ichimda. Seni ko'rgan paytim bittada bilgan edim, что shu meni ayolim bo'ladi deb bittadayoq sezgan edim. Uzoqdan seni ko'rganimdan deydilar. Birinchi uchrashuvimizdayoq meni rasmga videoga olibdilar. Men hayron. Nimaga bu odam birinchi uchrashuvimizdayoq meni rasmga videoga olibdi deb unaqa yuzimni bekitganman, kulganman. Оказывается, ular oyijonga meni rasmimni birinchi ko'rishdayoq tashlamoqchi bo'lgan ekanlar. Oyijon keyin aytib berganlar menga. Birinchi uchrashuvdayoq sizni menga rasmingizni tashlagan. Shu paytgacha lekin hech kimni rasmini menga tashlamagan. Bitta sizni rasmingizni menga tashlagan deb shunaqa aytdilar. Kelin bilan qaynona o'xshab ketadi desa, ko'pchilik yo'q deb aytadi-da, lekin bu narsa asli haqiqat. Kelin bilan qaynonaning xarakteri o'xshab ketadi, даже bir xillar ham bor. Mana oyijonim bilan ko'p xarakterlarimiz o'xshab ketadi.